Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga Said Mohir qo'shnimdan yana bir qo'shiqdanman. Hozir men sizlarga BYD saloniga keldim. i2 ni ko'rsatmoqchiman. BYD i2. Mana ko'rinishi BYD i2 ni. BYD i2imiz 4 pozitsiyaga ega ekan. Mashina anu Lacetti ni hatchbackini ko'rganmisizlar? O'shancha keladi deb o'ylayman. Uni Gentra deyildi ilgari. Hozir endi o'zimizga Gentra deb nom beryapti, o'zimizning Lacetti'larga. O'zimizni Gentra'ni oldi ko'rinishi yo, orqasi hatchback bo'lgan. Agar ko'rgan bo'lsalar, ham bilsalaring, xuddi o'shanaqa mashina hajmi. O'shancha keladi. Katta emas, kichkina emas. O'shancha taxminan. Juda ham chiroyli mashina, o'ziga yarasha. Bu mashinani bir necha ranglari bor ekan. Oq, qizil, ko'k, keyin seri. To'rtta pozitsiyasi bor, to'rtta pozitsiyasi farq qiladi. Birinchi, ikkinchi pozitsiyalari, salonlari butunlay qop-qora bo'lar ekan. Kojalari, koja zaminitel. Hammasi to'rtta pozitsiyasida ham. Ichlarini ham ko'ringlar, o'rtasi ham yo'q mashinani. Qaranglar, keng mashinaga o'xshayapti. Hozir oldiga o'tirib ko'rib aytaman. Birinchi pozitsiyasi narxi 14000, ikkinchi pozitsiyasi narxi 15600. Qo'ldan kelgancha farqlarini aytishga harakat qilaman. 3-chi pozitsiyasi narxi 16700, 4-chisi 18000 dollar. Hozir ko'rib turganlaring 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiyasi mana shunaqangi korichnevati, keyin mana oranjiy rang aralashgan bo'ladi. Keyin 4-chi pozitsiyasi xuddi shu narsaga qora qizil bo'ladi. Qizil, mana shu nimalari qizil bo'ladi. Mana oranjiy o'rniga qizil bunaqangi oranjiy aralashgan svet berilgan bo'ladi. Mana ko'ringlar, plastik sifati yaxshi, juda ham plastigini. Oyatlariga koja sifati, juda ham plastik ekan. Oyatlariga koja zaminitel qo'yilgan, boshqa nimalari, panellari. Keyin yana farqlarini aytib o'tay. Mana bu ikkinchi pozitsiya 1-2 da bunaqangi nima bo'ladi? 1-2 3larda hamma 1-2 3 4 hammasi shunaqa bo'ladi. Mexanitski boshqariladi rullar, sidengalar. Mana mashinachiga o'tirdik. Mana zo'r. Qulay joylashish ham zo'r. O'tirishlar ham qulay ekan bu mashinaga. Hozir juda uzoq o'tirib yoribman. Hozirgina yaqinlashtirib olaman o'zimni. Mana hozir qulay o'tirdim. Qani rullari ham pastki tippaga bo'lib o'zgarar ekan. Panellari, elektrikski nimalari, bo'lmaydi. Nimalari bor ekan bu yerda, mana nimalar o'zgartirishlar, avtomatik qo'nishga qarshi o'chirib yoqish, parkovka, ikkita podstakannik, 12 voltlik telefonga zaryadnik, 12 voltlik zaryadniki bor ekan, zaryadnik. Mana bu nima? Keyin mana bu ko'ringlar, podlokotniki mana qanday ochiq ekan. Yopiq emas, yashirin emas. Mashinani mana nimalari yo'q, luki bo'lmaydi. To'rala pozitsiyasida ham luk bo'lmaydi. Plastik manetlari mana koja zaminitel, rullar koja zaminitel, kojani his qilinadi, juda sifati yaxshi kojalar. Aytishyapti, 3-chi, 4-chi pozitsiyalar mana hozirgi 3-chi, keyin 4-chi pozitsiyalarning kojasi sifatliroq ekan 1-chi, 2-chiga qaraganda. Manetlari bor ekan manetlarda. Mana endi sekin orqaga o'tirib ko'ramiz qani. Qanaqa bo'ladi orqasi? Oldida mana 180 cm-man, 179, 180. Mana oldida qancha keng joy turibdi orqasida. Mana o'tirib ko'ramiz orqasiga. Mana o'tirishi. Tomondan ham ko'ringlar, tomda ancha farq joy, baland joy bor. Hatchback. Nimalari ham bor ekan. Bitta ham kichkina joylari ham bor ekan. Telefon qo'yib qo'ysa bo'ladigan cho'ntaklari. Bunaqangi. Cho'ntagi ham bor ekan, kichkina baklashka sig'adigan. Eshiklar yopilishlari sifati yaxshi. Arzon eshiklar damas ekan. To'g'ri, ana bu narxlari mana qaranglar, 18000 dollar, 16700, 15000 olsa, ana Beijingda EU 5iga ham solishtirsa bo'ladi, qaysidir nimasiga, qaysidir pozitsiyasini o'shanga moslashtirib ko'rsa bo'ladi. Endi videolar ko'rib, o'zlarini tanlovrasizlar, qayerdan mashina olishdi-yu. Mana bagaj degan kattagina ekan ichlari.
Muhammed mi ne kendi joyu var ki mene? Vikte diye ne joyu var ki? Elektrik yapılması ya maşine. Yapılışlar zor. Kolay maşine ki mene. Ha, etmoqchi yana birinchi pozitsiyasini necha kilometr yuradi? Birinchi pozitsiyasi 300 kilometr yuradi. İkinci pozitsiyasi 3-chi va 4-chi pozitsiyalari 400 kilometr yuradi. Albatta yana farqlari bor. Asosan mayda kichkina sifat nimalarda farqlar ekan. Ko'p farqlarni tushunmadim to'g'risi. Tashqi ko'rinishda, ichki ko'rinishlarda deyarli mana shu aytgan narsalarim xolos farqi. Motor quvvati 70 kilovat. Bunu ben description'da neçe atış bölüşünü yazıp kaldıramam. Ana şuna kadar gepler. Ha. Bundan taşkarı. Bir tane sakop getirdi. Maşinanın batarikası lityum fosfat iken. Lityum fosfat batarikken lityum iyonu ve batarikadan farklı. Hassizliği kodda. Yani bunun çünkü ürülü başka bir video olsa patlak geçiş ihtimali yok. Prosta paça havaladı buydu. Litium iyonu bir batarya bulsa patlaş ihtimali bu. Fakat yaman tamamı litium iyonu bir batarya'nın ağır rağ buladı. Fosfat bir batarya'nın ağır rağ buladı iyonu bir karagende. Şu farkı leken hafsız sablanadı. Kok maşinlerine hazır gününde litium bir fosfat bir batarya'lar koyuyla yaptı. Ana şuna kadar geldiler akeller. Ben size bir maşine. Sizlere bir maşın yok, kambosu. Agilerin videoda burada malumatlar taşıp bir kambosu. Komentarıda sorularla müracaat kılıyorlar. Kampçilerini kıldıramız. Başka sorular bu seyahat patırasılar. Agiler istan çıkıp oyan bu se. Agiler sizlere bir video yok kambosu. Videoya like basıyorlar. Kanalımızda abone olup koyuyorlar. Kengi videoları görüşünce hayır. Aman böyleyler.